harakati bilan, gap so'zlari bilan bo'lib borishi zarurligini payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlari bayon qilib bergan ekanlar. Hazrat Abu Bakrdan kelgan rivoyatda aytiladiki, innal kizba mujanibun lil imani. Yolg'onchilik iymondan chetdagi narsadir. Juda og'ir musibat bu. Demak, yolg'onchilik bilan iymon bir-biriga birlasha olmas ekan. Chetda bo'lar ekan. Shuning uchun mu'min musulmon odam iymonim salomat bo'lsin, yaxshi bir holatda yuray desa, yolg'onchilik qilmasi kerak bo'lar ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam boshqa bir hadislarda aytadilarki, ayatul munafiqu thalathun. Iza haddasa kazaba, iza va'ada akhlafa, iza utmina khana. Munofiqni belgisi 3-tadir. Gapirsa yolg'on gapiradi, va'da bersa xilof qiladi, omonat qo'yilsa xiyonat qiladi. Mana shu 3 sifatni o'zida mujassam qilgan odam munofiq bo'lar ekan. Ushularning ichida yolg'on bittasi ekan. Demak, yolg'onchilik munofiqlikning 3dan 1 ekan. Yolg'onchilik munofiqlikning 3dan 1 ekan. Juda ham bu narsadan hazir bo'lish kerak. Hech qachon yolg'on gapirmaslikka harakat qilish kerak.